Salom aziz muxlislarimiz, barchangizni talab istaklaringizni inobatga olgan holda 10 dekabr kuni soat 19:00 da ITV platformasida bizning konsertimiz jonli ijroda taqdim qilinadi. Konsertni tomosha qilish uchun esa ITV qurilmasini televizoringizga yoki ITV ilovasini smartfoningizga yuklab olib, o'rnating va ro'yxatdan o'ting. Muxlislarimiz uchun yana bir yangilik. Denon promo kodi orqali premium obunaga naq 15 kunga ega bo'lishingiz mumkin. Loyiha bosh homiysi Booknomi kompaniyasi. Siz bilan ITV da onlayn ko'rishguncha.